Agar jamiyat hayotining tanasi iqtisodiyot bo'lsa, uning joni va ruhi ma'naviyatdir. Biz yangi O'zbekistonni barpo etishga qaror qilgan ekanmiz, ikkita mustahkam ustunga tayanamiz. Birinchisi bozor tamoyillariga asoslangan kuchli iqtisodiyot. Ikkinchisi ajdodlarimizning boy merosi va milliy qadriyatlarga asoslangan kuchli ma'naviyat. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Globallashuv jarayonida texnologik rivojlanish bilan birga ma'naviy qadriyatlar insoniyat uchun nihoyatda muhim. Bu isbot talab qilinmaydigan haqiqat. Shuning uchun yurtimizda Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Maturidiy kabi xalqaro ilmiy tadqiqot markazlari barpo etilgan. Biz ajdodlarimizning boy merosini o'rganish orqali o'zimizga kuch, tafakkur va o'zlikni anglash hissini tuyamiz. Mana shunda ilmiy tadqiqot markazlari esa insoniyatning ma'naviy yetukligi uchun xizmat qilyapti. 2022-yil xalqaro ilmiy tadqiqot markazlari uchun xayrli va barakali yil bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Yil bunyod etilgan Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi qisqa davr ichida jahonning yetakchi ilmiy ma'rifiy markazlaridan biriga aylandi. Nafaqat islom madaniyati, balki umumbashariy sivilizatsiyaga benazir hissa qo'shgan buyuk ajdodlarimizning ko'p qirrali diniy, ma'naviy merosini o'rganishga ixtisoslashgan ushbu markaz o'tgan yil davomida samarali faoliyat ko'rsatdi. 2022-yil Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi faoliyatida juda katta o'zgarishlar, katta yutuqlarga erishdik, juda samarali bo'ldi desek bo'ladi. Chunki bu yilda bir qator, masalan, markazimiz faoliyatini bir nechta yo'nalishga bo'lgan bo'lsak, bittasi bu ilmiy tadqiqot yo'nalishi bo'lgan bo'lsa. Ilmiy tadqiqot yo'nalishi bo'yicha bir nechta kitoblar nashr qildik va bu nashrlar xalqimizga allaqachon yetib bordi, qo'llarida o'qishyapti. Ya'ni yoshlarga yetib bordi. Bu bittasi mana Musnad-i Keshi degan kitobimizni 3 jildi nashr qildi. Buni bittasini ko'rsatyapman. Ya'ni Musnad-i Keshi bu Abu Hamid Keshining ya'ni Musnad asari bo'lib, bu asosan hadislar to'plamidan iborat. Yana shuni aytishim mumkinki, shu ilmiy tadqiqotlar yo'nalishida bir nechta kitoblar mana Maturidiy haqida yoki Imom Sahih al-Buxoriyni hadisi nashr qilindi bu yil. Yaqindagina biz taqdimotini o'tkazdik xalqaro islom akademiyasida. Ya'ni bu Imom Buxoriyning shu bizga mashhur bo'lgan Sahih al-Buxoriy asarini sharhi bo'lib nomlanadi va bu asar ham aynan shu Imom Buxoriyning hadislaridan iborat bo'lgan asarlarga sharh hisoblanadi. Yil davomida markaz fondida saqlanayotgan 535 ta asarning katalogi chop etildi. Saudiya Arabistoni qo'lyozma fondlaridan Imom Buxoriy asarlarining 34 ta elektron nusxasi keltirildi. Buyuk Britaniyadagi Al-Furqon fondining qo'lyozmalariga oid 117 ta katalogi olib kelindi. Imom Buxoriy qalamiga mansub Jomiya Sahih asarining xorij fondlarida saqlanayotgan 183 ta qo'lyozma ro'yxati shakllantirildi. Ulug' allomalarimiz qalamiga mansub 14 noyob asar tarjima qilinib, mutafakkirlar hayoti va ma'naviy merosiga doir 10 ta ilmiy broshura chop etildi. Bizning markazimiz saqlanayotgan qo'lyozmalarni, hozir 1000 ga yaqin qo'lyozma bor, shuni katalogini ingliz tilida chiqarish niyatimiz bor. Chunki bilasiz, dunyoda ko'plab, masalan, nemis bo'lsin, yo fransuz bo'lsin, yo Malayziyadan yoki turklar bo'lsin, hamma ingliz tilida uni o'qib biladi va o'ylaymanki, ingliz tilidan uni nashr qilsak, butun dunyoga o'sha qaysi bir mamlakatdagi qo'lyozmalarni saqlash yoki umuman qo'lyozmani o'rganadigan markazlar o'z uchun olsa, bizni Imom Buxoriy tadqiqotlar markazida qanday asarlar borligini bilish uchun bir ular uchun foydali bir qo'llanma bo'ladi. Prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil etilgan Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi bugungacha dunyoning 34 yetakchi islom tadqiqot markazi va universitetlari bilan hamkorlikka oid memorandumlar imzoladi. Qisqa vaqt ichida Britaniya, Fransiya, Germaniya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Misr, Saudiya Arabistoni, Turkiya, Malayziya, Pokiston, Hindiston, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston kabi mamlakatlardagi ilmiy markazlar bilan ilmiy aloqalar o'rnatishga erishdi. Jumladan Buyuk Britaniyaning Oxford islom tadqiqotlari markazi, Kembridj universiteti, Al-Furqon fondi, Britaniya kutubxonasi, Londondagi Islom madaniyati markazi bilan hamkorlik yo'lga qo'yildi. Xalqaro aloqalar ham juda jadal rivojlanib ketdi. Bu yil ayniqsa ko'plab yutuqlarga erishdik. Ayniqsa noyabr oyida bu
turizm haftaligi de katta bir tadbir bo'ldi. O'zbekistonda xabaringiz bor. Samarqanddagi bu forumni konferensiya simpozium bizning markazimizda bo'lib o'tdi. Bu o'sha Islom hamkorlik tashkilotini IRSTIKA degan tashkiloti bor, ya'ni Islom tarixi, san'ati va madaniyati o'rganish markazi bilan hamkorlikda katta bir forum qildik. Forum ya'ni markaziy Osiyoda saqlanayotgan qo'lyozma fondlari, qo'lyozmalarni ta'mirlash, restavratsiya qilish va ularni o'rganish, tadqiq qilish ustida bu konferensiya bo'ldi. Bunga qator bir nechta xorijiy mehmonlar qatnashdi. Yurtlarda bo'layotgan, ya'ni qo'lyozmalar ustida qanday tadqiqotlar olib borilyapti, qanday nashrlar qilinyapti, qanday ularni restavratsiya qilish masalalari, qanday ularni kataloglashtirish masalalarini ko'rib o'tildi. O'ylaymanki, bu hammamiz uchun ham foyda. Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqotlar markazining Imom Buxoriy nomidagi xalqaro stipendiyasi bor. Bu faqat aynan xorijdagi mutaxassislar uchun beriladigan stipendiya. Shu 2022 yil davomida 6 ta tadqiqotchi keldi. Bu o'sha Fransiyadan, Malayziyadan, Rossiyadan va Qozog'istondan tadqiqotchilar kelib, o'z tadqiqotlarini bizning markazimizda 2 oy davomida amalga oshirib ketishdi. Va shuningdek bir nechta bizning xodimlarimiz ham aynan Turkiyadagi bir qator ilmiy tadqiqotlar markazlarida o'z malakalarini oshirib kelishdi. Men Malayziya Milliy Universiteti huzuridagi nufuzli Islom Hadari institutida faoliyat yuritaman. Islom huquqi, bolalar huquqi, ijtimoiy diniy bag'rikenglik mavzularida ilmiy tadqiqotlar olib boraman. Markazga ham xuddi shunday qutlug' ishlar sabab kelganman. Bu maskandagi faoliyatim ham quvonchli lahzalarga boy kechyapti. Shulardan biri meni xalqaro ilmiy tadqiqot markazi tomonidan ta'sis etilgan Imom Buxoriy nomidagi xalqaro stipendiyasiga munosib ko'rganlaridir. Bu menga alohida quvonch berdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan tashkil etilgan hashamatli, ko'rkam markaz kelgusida hadis ilmining sultoni Imom Buxoriy va bebaho yurtingizdan yetishib chiqqan boshqa ulug' allomalarning munosib izdoshi bo'ladigan yetuk olimlarni tarbiyalaydigan maskanga aylanishiga ishonaman. Zero, buning uchun barcha imkoniyatlar mavjud. O'zbekistonga kelishimning asosiy maqsadi Imom Buxoriyning Al-Jome as-Sahih kitobi va hadis ilmiga oid boshqa qo'lyozmalarni chuqur o'rganishdir. Bundan tashqari, Islom sivilizatsiyasiga ulkan hissa qo'shgan Mavraun Nahr ulamolarining hayoti va ularning ilmiy merosini ham tadqiq etishni istayman. Zero, bu ham ilmiy ishim, ham qalbim talabidir. Bu markazda olib borayotgan ilmiy tadqiqotlarim kelgusi izlanishlarimning o'zagi bo'lib qoladi degan umiddaman. Biz O'zbekistonda saqlanayotgan qadimiy qo'lyozmalarni o'rganish uchun kelganmiz. Ularning ko'lami bizni hayratga soldi. Tun kun tinmasdan tadqiqotlar olib borishni istayapmiz. Bu yerda yaratilgan sharoitlardan ham ko'nglimiz juda to'ldi. Qo'lyozmalar turli asrlarga tegishli bo'lib, ular yordamida qadimgi Samarqand, Buxoro, Farg'ona tarixi bo'yicha tadqiqotlar olib boryapmiz. So'ragan qo'lyozmamizni shu zahoti ixtiyorimizga berishyapti. Buning uchun fond rahbariyati jamoasiga katta rahmat aytamiz. Ayniqsa O'zbekistonda Imom Buxoriy merosini o'rganish va asrab avaylash borasida olib borilayotgan ishlar ko'lami hayrat kesaldi. Men qo'lyozmalarni o'rganish bo'yicha mutaxassisman. Tadqiqotchi sifatida o'sha davrlarda foydalanilgan qog'ozdan tortib, bo'yog'igacha, rangigacha qanday tayyorlanganini bilgim keladi. Agar rejalashtirgan ishlarimni yakunlashga ulgurmasam, yana va yana kelaman. Bu ulkaning ajib ohangrabosi bor. Markaz qo'lyozmalar fondida saqlanayotgan 60 ta kitobning 11019 varaqdan iborat elektron nusxalari tayyorlandi. Markaz fondi 605 ta qo'lyozma, 795 ta tosh bosma, 114 ta tarixiy hujjatlar, 130 mingdan ziyod qo'lyozma va tosh bosma kitoblarning elektron nusxalari bilan boyitildi. Jismoniy va yuridik shaxslar qo'lida saqlanayotgan islom diniga oid noyob 44 ta qo'lyozma kitob xarid qilindi. 1 ta qo'lyozma va 6 ta tosh bosma kitob hadiya sifatida qabul qilindi. Shamoil Buxoriy yoki E'tiqodir Qosoniy degan asarlarimiz bor. Bularni biz nashrga tayyorlayapmiz. Keyin o'sha 2023 yil inshaalloh ularni nashr etishga harakat qilamiz.
ve xalqaro aloqalar bo'yicha biz hozir mana yaqinda Ummondagi qo'lyozmalar ve hujjatlarni tadqiq etish markazi bilan hamkorlik boshladik ve kelgusi yilda shu faoliyatni faollashtirmoqchimiz. Çünkü u yerda bilamiz arab mamlakatlardan ko'plab qo'lyozmalar, nodir qo'lyozmalar bo'lishi mumkin. Ayniqsa Imom Buxoriy, Maturidiy, Termiziy yoki Zamaxshariyga oid allomalarning asarlari bo'lsa, biz uni elektron nusxada uni olib kelib yoki faksimil nusxalarini yaratib, xalqimizga yetkazish harakat qilamiz. O'ylaymanki, bu yo'nalishdagi ishimiz kelgusida bir samara beradi deb o'ylaymiz va yana shuni aytish mumkinki, biz shu Fransiya bilan Italiya va Buyuk Britaniya bilan birgalikda yangi qo'lyozmalar yoki yangi tadqiqotlar yo'nalishida ham ishlar olib bormoqchimiz.